Saudi Arabistonu rasmiylar bilan 2-dekabrda o'tkazgan uchrashuvi chog'ida Atambayev 7 yil avval namoz o'qishni o'rgangani va shu kunlarda ham imkoni boricha namoz o'qishga harakat qilayotganini aytgan. Atambayevning umra amallarini bajargani to'g'risidagi yangilik ijtimoiy tarmoqlarda qirg'izistonliklar tomonidan qizg'in muhokama qilinmoqda. Ko'pchilik mamlakat rahbarini umra ibodatini amalga oshirgani bilan qutlamoqda va unga hajga borish ham nasib qilishini tilamoqda. Ijtimoiy tarmoqlardagi ayrim foydalanuvchilar esa prezident umra amalini soliq to'lovchilar hisobiga emas, balki o'z mablag'i hisobiga amalga oshirishi lozim edi. Uning Saudiya safari hukumat byudjetidan moliyalashtirilgan, demak, u bizning hisobimizdan umra amalini bajardi kabi noroziliklarni bildirmoqda. Atambayevning Saudiya Arabistoni, Qatar, Kuvayt, Birlashgan Arab Amirliklariga rasmiy safari 8 kun davom etadi. Saudiya Arabistoni rasmiylari bilan uchrashuvlarda Almazbek Atambayev Qirg'iziston orqali Saudiyaga temir yo'l qurish, Bishkekda Islom bankini tashkil etish kabi masalalarni ko'targan. Ekspertlar fikricha, O'zbekiston, Qozog'iston va Tojikiston Arab davlatlari bilan iqtisodiy hamkorlikni rivojlantirishga katta ahamiyat berib kelgan va kelmoqda. Biroq Qirg'iziston 20 yil mobaynida Arab davlatlari tomonidan iqtisodiy yordam ko'rsatish takliflariga yaxshi e'tibor bermay, asosan Yevropa va AQSh bilan yaqinlashishga intilib kelgan. Tarix fanlari doktor Asan Urmushov, Atambayevning Arab davlatlariga safari iqtisodiy aloqalarning rivojlanishi uchun turtki bo'ladi deb umid qiladi. Misol Kuveyt bilan, Saudiya Arabistoni bilan savdo yo'q qilsa-da, Boreki, Arab Emirati bilan. Masalan, Kuvayt va Saudiya Arabistoni bilan savdo-sotiq deyarli yo'q darajada. Biroq keyingi yillarda Birlashgan Arab Amirliklari qirg'iz oltinining asosiy xaridoriga aylandi. Avvallari Qirg'izistonda tayyorlangan zargarlik buyumlarining asosiy xaridorlari Shvetsariya, Germaniya kabi Yevropa davlatlari edi. Hozir bu sohada Amirliklar birinchi o'rinni egallayapti, dedi Asan Urmushov. Arab davlatlari bilan munosabatlar bo'yicha ekspert Talan Kushchubekov Qirg'iziston Saudiya Arabistoni bilan 1992-yildayoq diplomatik aloqalarni o'rnatgani, biroq hukumat mintaqa uchun yod bo'lgan islomiy oqimlar kuchayib ketishidan va din omili birinchi o'ringa chiqib qolishidan qo'rqib, Arab davlatlari bilan hamkorlikdan cho'chib kelganini aytdi. Qirg'izistonga qiyinchilikda zamonda yashayotganda qo'limizdan kelishincha yordam berib turaldi degan. Shunda chechim olingandan keyin og'ir iqtisodiy sharoitda qolgan Qirg'izistonga yordam berish va uni qo'llab-quvvatlash haqida 1995-yilda Arab davlatlari rezolyutsiya qabul qilgan. Shundan so'ng Islom taraqqiyot banki bir qator loyihalarni amalga oshirgan. Hozirgi kunda ham Arab davlatlarining Qirg'izistonga moddiy yordam ko'rsatish to'g'risidagi rezolyutsiyasi o'z kuchida qolmoqda. Uni hech kim bekor qilgan emas. Bu rezolyutsiya asosida yordam olish uchun Qirg'iziston Islom taraqqiyot bankiga loyihalarini taqdim etish kerak. Biroq afsuski bu sohaga hukumat yetarli e'tibor bermay keldi, dedi Talan Qushchubekov. Elmurod, Ozodlik radiosi, Bishkek.